Assalomu alaykum, jigarlar. Mana Asaka yog'och bozoridan sotilgan joylardan mana shopir Muzaffar aka, mana siqilmasdan Buloqboshiga borib keling. Buloqboshiga ketyapti, mana shu akamiz kelibdi Buloqboshidan aka. Qorlar yog'dimi, aka? Ha, yog'di. Kecha? Ha, kecha. Sizga narxlari ma'qul keldimi, aka? Yaxshi, rahmat. Yog'och sifatlarichi? Sifatiga ham gap yo'q, yaxshi. Aytganingizdek qilib berdikmi? Xudoga shukur. Mana ajratib yoqmaganlarni olib qo'ydik akaga. Yoqadigan qilib berdik mana. Yaxshi. Чёрный река oldi 1000 metr mana. Narxi nechi puldan bo'ldi? Buni 3400 so'mdan. 3400 so'mdan 1000 metr. Ha, polli taxtalarimizni mana bu 540liklarini 540, 2,5 qalini qo'ygan. 59 mingdan berishdi. 59 mingdan. Donasini. Donasini, to'g'ri. 4 metrlikni N 13liklarni 50 mingdan. 50 mingdan arzon. Balkanligimiz bor ekan. Listi var. Listi. 10 ga 5. 60 mingdan. 60 ming so'm. Yaxshi. Zo'r aka, xudo xolasi. Zo'r. Oladiganlar bo'lsa kelaverasiz. Kelaverasiz. Ismim Mirkomil. Kelaverasiz aka. Rozi bo'ling, Azizbek aka, yaxshi kun ishlating. Xo'p.